O'rningizdan turing, sud kelyapti. Sud majlisi ochiq deb e'lon qilinadi. Bugun ko'rsatuvimizda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi 2-qismining BG bandlari, 168-moddasi 2-qismining B bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etgan shaxsning qilmishlari haqida hikoya qilamiz. Kotiba, sud majlisida kimlar qatnashyapti? Axborot bering. Sud majlisida prokuror, himoyachi kelganlar, sudlanuvchi, jabrlanuvchilar va guvohlar hozir bo'lganlar. Rahmat, o'tiring. Sud tarkibi e'lon qilinadi. Raislik etuvchi Xajjayev, sudya yordamchisi Umarova, tomonlardan viloyat prokuraturasi bo'lim boshlig'i Hasanov, himoyachi Mirzaxanovlar ishtirokida mazkur jinoyat ishi ko'rib chiqiladi. Sudlanuvchi Aliyev, shu tarkibda ishingizni ko'rib chiqishga qarshiligingiz yo'qmi? O'tiring, marhamat. Sudlanuvchi shaxsi aniqlanadi. Sudlanuvchi Aliyev. Sherzod Aliyev 1986-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti o'rta maxsus. Oilali. 2 nafar farzandi bor. Muqaddam sudlanmagan. Toshkent shahar Olmazor tumani, Farobiy 2-Berk ko'chasi 58-uyda istiqomat qiluvchi, ish bo'yicha shaxsiy kafillik ehtiyot chorasi qo'llangan, ayblov xulosasi nusxasini o'z vaqtida olgan. Sud sizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 46-moddasida nazarda tutilgan huquqlaringizni tushuntiradi. Ya'ni siz sud majlisi davomida ko'rsatuv berish, dalillar taqdim qilish, iltimosnoma berish va rad qilish, o'z ona tili va tarjimon xizmatidan foydalanishingiz, shuningdek, sudning chiqargan qarorlari ustidan shikoyat berish huquqlaringiz mavjud. Huquqlaringiz tushunarlimi? Tushunarli. Rahmat, o'tiring. Sud tergovini boshlashdan avval tomonlarda iltimosnomalar bormi, yo'qmi? Prokuror? Iltimosnomalarim yo'q. Himoyada? Yo'q. Sud tergovi boshlanganligi e'lon qilinadi. Ayblov xulosasini o'qib eshitish uchun so'z navbat prokurorga, marhamat. Sudlanuvchi Aliyev Sherzod 2016-yil 21-iyul kunidan 8-noyabr kuniga qadar Shayxontohur tuman gaz filialida nazoratchi vazifasida ishlab kelib, aholidan iste'mol qilingan tabiiy gaz uchun pul mablag'larini yig'ish maqsadida Shayxontohur tumani Olmazor mahallasi Malyarniy ko'chasi 31-uyda yashovchi Kasim Ismoildan 1,100,000 so'm miqdorida pul mablag'larini olib, tuman gaz filialiga kirim qilmasdan firibgarlik yo'li bilan talon-toroj qilgan. Shuningdek, Aliyev o'zini jinoiy harakatlarini davom ettirib, takroran aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini talon-toroj qilish maqsadida Shayxontohur tumani Qoratosh ko'chasi 20-uyda yashovchi Hajimuratov Toyirjondan gaz hisoblagichlarini davlat standartidan o'tkazdirib, o'rnatib berish evaziga 150,000 so'm, tabiiy gazdan qarzdorlikni bartaraf etish uchun 1,200,000 so'm, jami bo'lib 1,350,000 so'm miqdordagi pul mablag'larini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritib, talon-toroj qilgan. Shu bilan birga sudlanuvchi o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2016-yil 2-noyabr kuni o'zganing mulkini qo'lga kiritish maqsadida Shayxontohur tumani Olmazor ko'chasi 24-uyda yashovchi Husayinova Surayyoni ishonchiga kirib, gaz hisoblagichini davlat standartidan o'tkazib berishini hamda hujjatlarini rasmiylashtirib berishini bildirib, jami bo'lib 785,000 so'm miqdordagi pul mablag'larini qo'lga kiritib, talon-toroj qilgan. Aliyev o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2016-yil 9-noyabr kuni Shayxontohur tumani xizmatchi ko'chasi 11-uyda yashovchi Nurmuhammedov Tohirdan tabiiy gaz qarzdorligini bartaraf etish evaziga hamda 2 dona plastik kartochkasini pul mablag'larini naqdlashtirib berish evaziga 496,000 so'm miqdordagi pul mablag'larini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Sudlanuvchi Aliyev
aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini va o'zganing mulkiga bo'lgan huquqini qo'lga kiritish maqsadida Shahon Tohir tuman gaz filiali hisob raqamiga kelib tushishi lozim bo'lgan 10 million so'm 782 ming so'm miqdorida pul mablag'larini talon-toroj qilgan. Sudlanuvchi Aliyev yuqorida qayd etilganlarga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi 2-qismi BG hamda 168-moddasi 2-qismi B bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni qasddan sodir etgan. Rahmat. Sudlanuvchi Aliyev. Ayblov xulosasi mazmuni tushunarlimi? Tushunarli. Aybingizga iqrormisiz? Iqrorman. Rahmat, o'tiring. Sud tergovini boshlash tartibini belgilab olamiz. So'z navbati prokurorga, marhamat. Sud tergovini sudlanuvchini so'roq qilib So'ng jabrlanuvchi guvohlarning ko'rsatmalarini tinglab, ish bo'yicha to'plangan hujjatlarni taftish qilish bilan yakunlashni taklif etaman. Rahmat, o'tiring. Himoyachi, sizning fikringiz? Hurmatli raislik qiluvchi, sud tergovini boshlash tartibini prokuror taklif qilgan holatda boshlashga qarshi emasman. Sud tomonlarining prokuror hamda himoyachining fikrini eshitib, o'z o'rnida ajrim qiladi, ya'ni sud tergovini avval sudlanuvchini so'roq qilishdan, so'ng guvohlarni, so'ng esa jabrlanuvchilarni, so'ngida ish materiallarini taftish qilish bilan yakunlashni lozim topadi. Kotiba guvoh Ismoil Qosimovni sud zalidan chetlating. Guvoh Qosimov sud zalini tark eting. Sudlanuvchi Aliyev. Ko'rsatma bering, nimalarni bilasiz? Voqea o'zi aslida qanday bo'lgan edi? Batafsil gapirib bering. Men 2016-yil iyul oyidan boshlab Shayxon Tohir tumanidagi gaz filialida ishga kirganman. Ish mobaynimda men Qosimov Ismoildan 1 million so'm, Hojiyev Tohirdan 350 ming so'm, Sayaropadan 785 ming so'm pul undirganman. Undan tashqari Normat va Tanziradan ikkita plastik olib 496 ming so'm pul ham olganman. Men bu pullarni o'z ehtiyojimga ishlatganman. Prokuror, savollaringiz bo'lsa berishingiz mumkin, marhamat. Siz Shayxon Tohir tuman gaz filialida nazoratchi vazifasida qaysi vaqtlarda ishlagansiz? 2016-yil 29-iyuldan 2016-yil 12-noyabrgacha ishlagan. Tuman gaz nazoratchi sifatida sizning vazifalaringizga nimalar kirgan? Gaz uchuvchilarini tekshirish, hisoblarni tekshirish. Qasim Ismoildan olingan 1 million 100 ming so'm miqdorida pul mablag'larini qayerga sarf etgansiz? Kenja farzandim betob bo'lib qolgani uchun o'sha uchun ishlatganman. Hajji Murotov Toyirjondan jami olingan 1 million 350 ming so'm miqdorida pullarni nima evaziga olgansiz va nima uchun sarflagansiz? Ularni davlat standartidan o'tkazib beraman deb pulini olganman va o'z ehtiyojimga ishlatganman ularni. Evaziga jabrlanuvchiga kvitansiya yoki boshqa shunga o'xshash tasdiqlovchi hujjatlar taqdim etganmisiz? Yo'q, bermagan. Jabrlanuvchi Husan va Surayoga davlat standartidan o'tkazib berishni bildirib olgan hisoblagichlarni nima qilgansiz? Ularni ham o'z ehtiyojimga ishlatganman. Jabrlanuvchi Nurmuhammedov Tohirdan olingan 496 ming so'm miqdorida pul mablag'larini nima maqsadda sarf qilgansiz? Uni ham o'z ehtiyojimga sarflaganman. Ushbu pul mablag'larini jabrlanuvchilardan olib, o'z ehtiyojlaringizga ishlatgan holatingizni tuman gaz filiali mansabdor shaxslari, rahbarlari bilarmidi? Yo'q, hech kim bilmaydi. Hozirgi kunda yetkazilgan zararni qopladingizmi? Yo'q, hali qoplagan. Hozircha sudlanuvchiga boshqa savollarim yo'q. Rahmat. Himoyada savollar bo'lsa berishingiz mumkin? Bor. O'zi
bor yo'q bir to'rt oy ishlagan ekansiz. Maosh olganmisiz? Olganman. Yes. Mana hozir aytdingizki, shu olgan pullardan farzandim betob bo'lib qolganda shuni davolashga sarfladi. To'g'rimi? To'g'ri. Endi sizni vakolatingizga shu xonadonlarga kirib va bu gazdan qarzdorlik bo'ladi-ku. Shularni yig'ish ham kiradimi? Bu kiradi, kiradi. Hozir savolim yo'q. Rahmat. Sudlanuvchi o'z o'rningizni egallashingiz mumkin, marhamat. Kotiba, sud zaliga guvoh Qosimovni taklif eting. Guvoh Qosimov sud zaliga taklif etiladi. Ismoil Qosimov 1978-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, oilali. Toshkent shahar Shayxontohur tumani, Olmazor mahallasi, Malarni ko'chasi 31-uyda yashaydi. Sud sizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240-moddalari bilan ogohlantiradi. Ya'ni siz sudga yolg'on ko'rsatma bersangiz, jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Tushunarlimi? Tushunaman. Kotiba qasamyodga imzo chektiring. Guvoh Qosimov, sudga gapirib bering batafsil. Men Aliyev Sherzodni taniyman. 2016-yil taxminan oktyabr oylarida iste'mol qilingan gaz to'lovlari uchun 1,100,000 so'm pul berganman. Prokuror, savollaringiz bo'lsa berishingiz mumkin, marhamat. Sudlanuvchi Aliyev Sherzodni qachondan buyon taniysiz? Unga nisbatan shaxsiy adovatingiz bormi? 3-4 marta ko'rganman. Shaxsiy adovatim yo'q. Sudlanuvchi tomonidan sizdan olib ketilgan 1,100,000 so'm miqdordagi pul mablag'larini Shayxontohur tuman gaz filialiga kirim qilinmaganligini qayerdan bildingiz? Tergov jarayonida tergovchilar chaqirib aytishdi. Hozirgi kunda sizga yetkazilgan zarar qoplandimi? Yo'q. Sizdan olib ketilgan pul mablag'lari evaziga kvitansiya yoki shunga o'xshash to'lov topshiriqnomalari taqdim etilganmi? Yo'q. Boshqa savollarim yo'q. Rahmat. Himoyada savollar bo'lsa berishingiz mumkin, marhamat. Aliyev Sherzodni shu gaz nazoratchi sifatida tanirgansiz. Shunday. 1,100,000 so'm pul beryapsiz. Siz bundan bir tilxatmi yoki o'sha haqiqatda shu pul topshirish uchun olin degan hujjat talab qilmadingizmi? Endi nazoratchi bo'lgan-ku. Ya, nazoratchi bo'lsa nima qilibdi nazoratchi? Ishonganmiz. Ishonganingiz uchun beryapsiz. Hozir nima bo'ldi endi? Bu pulni olib ketdi. Siz qaytadan o'sha 1,100,000 so'mni to'ladingizmi davlatga? Yo, to'lamadingiz. Yo'q, to'lamadingiz. Bo'ldi, bosh savolni. Sudlanuvchi Aliyev, guvoh ko'rsatmalarini eshitdingiz. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. O'tiring, marhamat. Guvoh o'z o'rningizni egallashingiz mumkin, rahmat. Kotiba, jabrlanuvchi Husanova Surayyoni taklif eting. Jabrlanuvchi Husanova taklif etiladi. Surayyo Husanova 1982-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, oilali, 2 nafar farzandi bor. Shayxontohur tumani, Olmazor ko'chasi 24-uyda yashaydi. Sud sizni huquq va majburiyatlaringizni tushuntiradi. Siz sud majlisi davomida ko'rsatuv berish, dalillar taqdim qilish, iltimosnomalar berish va rad qilish, o'z ona tili va tarjima xizmatidan foydalanish. Shuningdek, sudning chiqargan qarorlari ustidan shikoyat berish huquqlariga egasiz. Shu bilan birga sud sizni Jinoyat kodeksining 238-240-moddalari bilan ogohlantiradi. Siz sudga yolg'on xabar bersangiz, yolg'on ko'rsatma bersangiz, jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Tushunarlimi? Tushunaman. Kotiba qasamyodga imzo chektiring.
Ruxsanova, sudga bo'lgan voqea haqida batafsil gapirib bering, marhamat. Haqiqatan ham 2016-yil 2-noyabr kuni Aliyev Sherzod biz uyimizga keldi. Tekshiruv o'tkazaman dedi. Xo'p dedik. Uylari aylanib chiqdi, gazlarni ko'rdi. Keyin aytdiki, gazda shotchigi bosimga to'g'ri kelmas ekan. Bu gazda shotchigini yangilamasa bo'lmaydi, deb turib oldi. Keyin men kasal bolam bilan borib, bozordan yangi shotchik xarid qildim. Oddiyroqdan olib kelgan ekanman. Yo, bu bo'lmaydi dedi. Menga dedi, Belarusdan olib kelasan dedi. Yana bolamni ko'tarib bordim, almashtirib keldim. Qarangki, uni ham olib qoldi, eski shotchigimni ham olib qoldi. Keyin menga o'rnatib berish uchun ham 250 ming pul talab qildi. O'rnatib berdi. Jarimasiga pul so'rovdi. Men qatta olaman. Erim kecha oylik olsa, bolam kasal bo'lsa, bolamdan oshmasam, uyimdan oshmasam dedim, indamay chiqib ketdilar. Keyin bilsam, meni mullakam qaynag'am, ya'ni qaynag'amdan ham ancha pullar olgan ekan, qaynag'amning niyati bizni gazimizni ikkiga bo'lib turib, o'zini shotchigini alohida qo'ymoqchi ekan. Keyin ulardan ham pul olib ketibdi, ularnikini ham qaytarmadi, bizlarnikini ham qaytarmadi. Bo'lgan voqealar shulardan iborat. Prokuror, savollaringiz bo'lsa berishingiz mumkin, marhamat. Aytingchi, sudlanuvchiga umumiy hisobda qancha miqdorda pul mablag'lari berdingiz? Menimcha 785 ming. Hozirgi kunda zarar sizga qoplandimi? Yo'q, kim qoplaydi? Sizni hisoblagichingiz davlat standartidan o'tkazildimi sudlanuvchi tomonidan? Oldin o'tkazilgandi, lekin yangi olib kelingani o'tkazilmadi. Shotchigimni o'zini ham olib kelmadi. Shotchigini ham olib ketganlar. Jabrlanuvchiga boshqa savolim yo'q. Himoyada savollar bo'lsa berishingiz mumkin, marhamat. Aytingchi, jabrlanuvchi. Sizni ko'rgazmangiz bo'yicha sizni o'sha foydalanib turgan hisoblagichingizni ham olib ketdi. Buni taklifi bilan bozordan olib kelgan yangi shotchigingizni ham olib ketdi. Shunaqa bo'lyaptimi? A siz aytmadingizmi? To'xtang. Qayerga olib ketyapsiz buni? Nima olib ketasiz? Ichiga chang tushibdi, tozalab, spirtlab, boshqa qilib olib kelib, uni ham olib kelib beraman, bunisini yangi qo'yib beraman deganlar. Yo, siz hozir 3 ta shotchi bo'libdi-ku. Mana yangisini olib kelsangiz bo'lmaydi deb boshqasini olib keldingiz. Shunaqami? A unda nimaga yangisini qanaqa changini tozalaydi? A so'ragandan keyin berdim-da. Yaxshi ham osonlikcha qutulibsiz-ku. So'rasa bera olasizmi? Hayda bormaysizmi? Endi bu bilmadim. Mendan har qalay olib kel dedi, olib keldim. Keyin buni ko'rdi-da, tozalash kerak ekan dedi. Men ham endi tekindan tozalab beraman deganiga berib yubordim. Siz o'zi bilasizmi shu gaz hisoblagichlar necha yil muddat ishlatiladi? Yo'q. Bilmaysizmi? Yo'q. Boshqa savolim yo'q. Sudlanuvchi Aliyev, jabrlanuvchi ko'rsatmalarini eshitdingiz. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman, to'g'rami? O'tiring, marhamat. Jabrlanuvchi o'z o'rningizni egallashingiz mumkin, rahmat. Kotiba, jabrlanuvchi Nurmatovani taklif eting. Jabrlanuvchi Nurmatova taklif etiladi. Tanzila Nurmatova 1988-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, oilali. 3 nafar farzandi bor. Vaqtincha ishsiz. Toshkent shahar, Shayxontohur tumani, O'qchi mahallasi, Xizmatchi ko'chasi 11-chi uyda yashaydi. Sud sizni huquq va majburiyatlaringizni tushuntiradi, ya'ni siz sud majlisi davomida ko'rsatuv berish, dalillarni taqdim qilish, iltimosnoma berish va rad qilish, o'z ona tilidan va tarjima xizmatidan foydalanish, shuningdek sudning qaroridan norozi bo'lgan taqdiringizda shikoyat berish huquqlaringiz mavjud. Shu bilan birga sizni Jinoyat kodeksining 238-240 moddalar bilan ogohlantiraman. Siz sud majlisi davomida yolg'on ko'rsatuv bersangiz, jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Kotiba, qasamiyotga izoh chektiring. Jabrlanuvchi Nurmatova, sudga bo'lgan voqea haqida batafsil gapirib bering. Haqiqatan ham 2016-yil 10-noyabr kuni soat 5lar atrofida Aliyev Sherzod
gazdan qarzdorlik bor deb 460 ming so'm qarzdorlik keldi. 2 dona plastik kartochka berdim. Va terminal karta ishlamasligi bois gaz idorasiga 1 soat ichida o'rdirib olib kelishini aytdi. 1 soatdan so'ng telefon qilsam, bolasi kasal. Ertaga yetkazishini aytdi. Ertasi kuni Shirzod Aliyevga telefon qilsam, telefoni o'chirilgan. Gaz idorasiga telefon qilib so'raganimda, Aliyev Shirzod ishdan bo'shaganligi haqida ma'lumot berishdi. Bo'lgan voqealar sizlardan iborat. Prokuror, savollaringiz bo'lsa berishingiz mumkin, marhamat. Savollarim bor jabrlanuvchiga. Aytingchi, 460 ming so'm miqdordagi pul mablag'larini qanday maqsadlar uchun sudlanuvchiga bergan edingiz? Qarzdorligim borligi uchun. Siz tomoningizdan berilgan plastik kartochkalar qaytarilganmi? Yo'q, qaytarilmagan. Yetkazilgan zararchi? Yo'q, qoplanmagan. Jabrlanuvchiga boshqa savolim yo'q. Rahmat. Himoyada savollar bo'lsa berishingiz mumkin. O'zi uyda gazni hisob-kitobini siz qilasizmi faqat? Men qildimman. 460 ming so'mlik qarzdorlik qaysi muddatga paydo bo'ldi? 4 oy. 4 oy shuncha gaz yoqdinglar. Demak, plastigingiz ham qaytmadi hali? Yo'q, qaytarilmadi. Boshqa savol yo'q. Sudlanuvchi Aliyev, jabrlanuvchi ko'rsatmalarini eshitdingiz. Tasdiqlaysizmi? Ha, tasdiqlayman. O'tiring, marhamat. Jabrlanuvchi o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Kotiba, jabrlanuvchi Hojiyevni taklif eting. Jabrlanuvchi Hojiyev taklif etiladi. Jabrlanuvchi Tohir Hojiyev 1985 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, oilali, 3 nafar farzandi bor. Xususiy tadbirkor. Toshkent shahri, Shayxontohur tumani, Qoratosh ko'chasi 20-uyda yashaydi. Sud sizni huquq va majburiyatlaringizni tushuntiradi, ya'ni siz sud majlisi davomida ko'rsatuv berish, dalillar taqdim qilish, iltimosnoma berish va rad qilish, shuningdek o'z ona tili va tarjima xizmatidan foydalanish, shu bilan birga sudning chiqargan qarorlari ustidan shikoyat berish huquqlaringiz mavjud. Bundan tashqari, sud sizni Jinoyat kodeksining 238-240 moddalar bilan ogohlantiradi. Siz sudga yolg'on ko'rsatma bersangiz, jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Kotiba, qasamyodga imzo chektiring. Jabrlanuvchi Hojiyev, sudga bo'lib o'tgan voqea haqida batafsil gapirib bering. 2016 yil 27 oktyabr kuni chamasi kechki soat 7:00 eshik qo'ng'iroq jiringladi. Ochsam turibdi Sherzod Aliyev, gaz inspektori. Gazdan qarzdorlik borligini, 3 choychagida yaroq qiling muddatini tekshirib yurgan ekan. Kirg'izdim, ko'rdi. Davlat standartiga javob bermasligini aytdi 3 choychagimni. Uni alishtirishni taklif qildi. 150 ming bersam alishtirib berishini aytdi. Men 1 million 200 ming gaz qarzdorligi va 150 ming so'm jami 1 million 350 ming so'm miqdorda pul berib yubordim. Bo'lgan voqealar shulardan iborat. Prokuror, savollaringiz bo'lsa berishingiz mumkin, marhamat. Sudlanuvchi tomonidan umumiy miqdorda qancha pul mablag'lari olib ketilgan sizga? 1 million 350 ming so'm. Dastlab tergov paytida yoki mana shu sud tergov jarayonida sizga yetkazilgan zararlar qoplandimi? Yo'q, qoplanmadi. Olib ketgan pul mablag'lari evaziga sizga to'lov qaydnomalari yoki kvitansiyalar berilganmi? Yo'q, hech narsa berilmagan. Hozirgi kunda mana shu miqdordagi pul mablag'lari Shayxontohur tuman gaz filiali hisob raqamiga tushganligidan xabaringiz bormi? Yo'q, tushmagan deb aytishdi. Jabrlanuvchiga boshqa savolim yo'q. Himoyada savollar bo'lsa berishingiz mumkin. Bu Aliyev Sherzodni oldin bilamizmi? 2-3 marta ko'rganman. Ko'rgan qanaqa, kelib tekshirganmi? Tekshirib yurganini ko'rganman. Shu kelib tekshirganda gazdan qarzdorlik borligi boshqa to'g'risida gapirmaganmi? Yo'q, aytmagan. Aytmagan. 1 million 200 ming so'm pul qaysi muddatga sizda qarzdorlik paydo bo'ldi?
O'z haqqatda shuna qarzingiz bormi? Ko'proq ish yuzasidan safarda bo'laman. Uyda shunga yig'ilib qoldimmi? Shunda xabarim bo'lmadi. Bosh savolim yo'q. Sudlanuvchi Aliyev, jabrlanuvchi ko'rsatmalarini eshitdingiz. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. O'tiring marhamat. Jabrlanuvchi o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Sud majlisiga kelmagan guvohlar va jabrlanuvchilarni so'roq qilish tartibini belgilab oladi. Prokuror fikringiz? Sud tergovga taklif etilgan hamda kelmagan jabrlanuvchi hamda guvohlarni ko'rsatmalarini o'qib eshittirishingizni so'rayman. Himoyachi, sizning fikringiz? Hurmatli rais qiluvchi, men shu jinoiy ish bo'yicha dastlabki tergovda qatnashgan davrimda tergov tugatilganda jinoiy ish bilan tanishib chiqqanimda shuni guvoh bo'lganmanki, aksariyat mana bugun sudga kelmagan guvohlar, jabrlanuvchilar haqiqatan ularga yetkazilgan zarar borligini, lekin ularni sudga chaqirib bezovta qilmasligini, chunki sudda ham o'sha tergovda bergan ko'rsatmalarni to'la tasdiqlash haqida fikr bergan. Shuni e'tiborga olishingizni so'rayman. Rahmat. Sudlanuvchi Aliyev, e'tirozingiz yo'qmi? Yo'q. O'tiring marhamat. Sud tomonlarini, prokuror hamda himoyachini fikrini eshitib, sudga kelmagan guvohlarni dastlabki tergov davrida bergan ko'rsatmalarini o'qib eshittiradi. Ya'ni jinoiy ish hujjatlarining ish varag'ini 35-40 betlarida guvoh Allayorov haqiqatdan xavf Aliyev tomonidan 350 ming so'mlik pul miqdori o'zlashtirilganligi, gaz hisoblagich uchun to'lagan pullarini Aliyevga to'laganligini, lekin Shayxontohur tuman gaz filiali hisobiga kelib tushmaganligi haqida ko'rsatma berib o'tgan. Shu bilan birga jinoyat hujjatlarida mavjud 25 nafar guvohlar ham yuqoridagi guvohning ko'rsatmalarini tasdiqlab ko'rsatma berib o'tganlar. Sud tergovi yakunlanganligini e'lon qilib, tomonlar muzokarasiga o'tganligini ma'lum qilaman. Muzokara uchun so'z navbati prokurorga beriladi. Marhamat. Hurmatli raislik etuvchi va sud majlisi ishtirokchilari. Biz bugun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167 moddasi 2 qismi BG hamda 168 moddasi 2 qismi B bandi bilan sudlanuvchi Aliyev Sherzod Tahirxo'jayevga nisbatan bo'lgan jinoyat ishini ko'rib chiqib yakunlash arafasida turibmiz. Sudlanuvchi Aliyev Sherzod 2016 yil 21 iyul kunidan 8 noyabr kuniga qadar Shayxontohur tuman gaz filiali nazoratchisi vazifasida ishlab kelib, bir qancha fuqarolarni aldash va ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan, firibgarlik yo'li bilan o'zgani mulkini talon-toroj qilgan. Sudlanuvchining jinoiy xatti-harakatlari, sudlanuvchini aybiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lib bergan ko'rsatmasi, jabrlanuvchilar guvohlarning ko'rsatmalari, ish bo'yicha to'plangan hujjatlar, yuzlashtirish bayonnomalari, tekshirish dalolatnomalari bilan to'liq o'z isbotini topgan deb hisoblayman. Shu sababli suddan sudlanuvchiga jazo tayinlashdi. Uni yetkazilgan zararni qoplamaganligini, uni qaramog'ida voyaga yetmagan farzandlari borligini, muqaddam sudlanmaganligini inobatga olib jazo tayinlashni. Hamda uni jinoiy harakatlari dastlabki tergov organi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167 moddasi 2 qismi BG hamda 168 moddasi 2 qismi B bandi bilan to'g'ri malakalangan deb hisoblab, sudlanuvchiga Jinoyat kodeksining 167 moddasi 2 qismi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashni. Jinoyat kodeksining 168 moddasi 2 qismi bilan ham 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashni. Tayinlangan jazolarni Jinoyat kodeksining 59 moddasiga asosan qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesil 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashni. Tayinlangan jazolarni manzil koloniyasi o'tattirishni belgilashni. Sudlanuvchi tomonidan jabrlanuvchi Husanovaga yetkazilgan 785 ming so'm, jabrlanuvchi Hojiyevga
yetkazilgan 350 ming so'm hamda jabrlanuvchi Nurmatovga yetkazilgan 496 ming so'm hamda Shayxon Tohir tuman gaz filialiga yetkazilgan 10 million so'm miqdordagi zararlar undirtirishni belgilab, uni sud zalidan qamoqqa olishni suddan so'rayman. Rahmat. Muzokara uchun so'z navbati himoyachi Mirzaxanovga, marhamat. Hurmatli raislik etuvchi, mana bugun sizlar bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat qonunining 167 moddasi 2 qismi, 168 modda 2 qismi bilan ayblanuvchi sudga berilgan Aliyev Sherzodga nisbatan jinoiy ishni ko'rib chiqdik. Qaysiki sud muhokamasida prokurorimiz tomonidan ayblov xulosasi o'qilganda, shuningdek sud muhokamasida so'ralgan guvoh jabrlanuvchilar Aliyev Sherzod tomonidan sodir qilgan jinoyatni batafsil gapirib o'tganlar uchun shu qilingan jinoyatni sodir qilganligini Aliyev o'z ko'rganlarida tan olib, unga pushaymonlik bildirganligi uchun jinoyat tafsilotlariga to'xtalib o'tirmaymanda, faqat unga jazo tayinlash masalasida fikr bermoqchiman. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 2006 yil 3 fevraldagi 1 sonli sudlar tomonidan jinoyat uchun jazo tayinlash amaliyoti to'g'risidagi plenum qarorida shunda ta'kidlanadiki, odil sudlovni amalga oshirishning kafolati bu faqat jinoyat uchun asosli jazo tayinlash. Qaysiki jinoyat uchun qilmishga yarasha jazo tayinlanganda bu o'sha mahkumni ham shuningdek boshqa odamlarni ham jinoyat qilmaslikka olib kelish eslatilgan. Undan tashqari aynan shu plenum qarorining 2 bandida sudlarga tushuntirilsinki, O'zbekiston Respublikasi jinoyat qonuni 10 moddasida har bir jinoyat uchun jazo muqarrarligi jinoyat uchun albatta jazoli tayinlashni anglatmaydi degan. Shu tushunchadan kelib chiqib, shu rahbariy ko'rinishimizdan kelib chiqib, yana qayd qilinadiki, sodir qilingan jinoyat uncha og'ir bo'lmagan jinoyat turiga kirsa, ya'ni sodir qilingan jinoyatda 5 yildan ko'p bo'lmagan jazo nazarda tutilgan bo'lsa, sud maslahat uyida jinoyatchiga jazo tayinlayotganda shu qilmishi xususiyatiga, qay holatda sodir qilinganiga qarab uni jazodan ozod qilish masalasini ham ko'rib chiqish kerak deyilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, Aliyev o'sha o'zlashtirilgan pullarni qaysi maqsadga ishlatildi, ishlatding degan savolga bir qismini farzandim shu betob bo'lganligi uchun shuni davolashga sarfladim deb ko'rsatib berdi. Jinoyat qonunining 55-moddasining birinchi qismida aytiladiki, jinoyat sodir qilgan shaxs chin ko'ngildan pushaymon bo'lib arz qilib tergovni ochilishiga olib borishga faol yordam bergan bo'lsa, shuningdek og'ul oilaviy mushkul ahvolda qolib jinoyat sodir qilgan bo'lsa, bu jinoyat qilishni yengillashtiruvchi holat deb topiladi. O'ylaymanki, siz shu holatlarni maslahat uyida alohida inobatga olib adolatli hukm chiqarasiz. Rahmat. O'tirishingiz mumkin. Jabrlanuvchi Husanova. Muzokara uchun so'z navbati sizga, marhamat. Men qonuniy doirasida shu jazo qo'llashingizni so'rayman va meni yetkazilgan zararimni qoplab berishingizni so'rayman. Rahmat. O'tirishingiz mumkin. Jabrlanuvchi Nurmatova. Muzokara uchun so'z navbati sizga, marhamat. Qonuniy chora ko'rishingizni so'rayman. Yetkazilgan zararni qoplashini so'rayman. Rahmat, o'tirishingiz mumkin. Jabrlanuvchi Hojiyev. Muzokara uchun so'z navbati sizga, marhamat. Jazo masalasini odil sud hukmiga havola qilaman. Menga yetkazilgan zararni undirib bersangiz bo'ldi. Rahmat, o'tirishingiz mumkin. Sudlanuvchi Aliyev. Muzokara uchun so'z navbati sizga beriladi, marhamat. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Eng avvalambor prezidentimizdan, xalqimizdan hammadan kechirim so'rayman. Bu ishni yoshda qilibman. O'zimni o'ylab, boshqalarni o'ylamasdan yomon yo'lga kirib qolganimni o'zim ham bilmadim. Hammalaringdan kechirim so'rayman. Sud sizga oxirgi so'z beradi.
ishlarimni yengillashtirishni so'rayman. Hammadan kechirim so'rayman. O'tirishingiz mumkin. Sud tomonlar muzokara so'zini eshitib, sudlanuvchining oxirgi so'zini eshitib, alohida maslahat uyiga kiradi. O'rningizdan turing. O'rningizdan turing, sud kelyapti. Hukm O'zbekiston Respublikasi nomidan. 2017-yil 4-oktyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha viloyat sudi o'z binosida ochiq sud majlisida raislik etuvchi Hajjayev Umarovaning kotibaligida tomonlardan viloyat prokuraturasi bo'lim boshlig'i Hasanov, himoyachi Mirzaxanovlar ishtirokida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-chi modda 2-chi qismi BG bandlari hamda 168-chi modda 2-chi qismi B bandi bilan ayblanib sudga berilgan Aliyev Sherzod Tahir Hajjayevga nisbatan to'plangan jinoyat ishini ko'rib chiqdi. Sud sudlanuvchi Aliyev Sherzodni dastlabki tergov organlari tomonidan uning harakatlari Jinoyat kodeksining 167-chi modda 2-chi qismi BG bandi hamda 168-chi modda 2-chi qismi B bandlari bilan to'g'ri malakalangan deb hisoblaydi. Sud sudlanuvchi Aliyev Sherzodga jazo tayinlashda Jinoyat kodeksining 33-chi moddasi talablariga rioya etishni lozim topadi. Shu bilan birga uning aybini yengillashtiruvchi holatni qilib, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligini, oilaviy sharoitini, ya'ni oilada qaramog'ida voyaga yetmagan farzandlari borligini, oilada yagona boquvchi ekanligini, ilgari sudlanmaganligini inobatga oladi. Shu bilan birga jinoyatning og'irlashuv holatni qilib yetkazilgan zarar to'liq qoplanmaganligini e'tiborga olib, unga sanksiya doirasida qonunda ko'rsatilgan ozoddan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazo tayinlashni lozim deb topadi. Yuqoridagilarga asosan hamda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454, 457, 465, 468, 471, 473 moddalariga amal qilib sud hukm qiladi. Sudlanuvchi Aliyev Sherzod Tahir Hajjayevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-chi modda 2-chi qismi BG bandlari hamda 168-chi modda 2-chi qismi B bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybdor deb topilsin. Unga Jinoyat kodeksining 167-chi modda 2-chi qismi BG bandi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 168-chi modda 2-chi qismi B bandi bilan esa 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 59-chi moddasiga asosan tayinlangan jazolar qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesil Sherzod Aliyevga o'tashlik uchun 3 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo manzil tartibli koloniyalarda o'tattirish belgilansin. Ehtiyot chorasi o'zgartirilib, sud zalidan darhol qamoqqa olinsin. Jazo o'tash muddati 4-oktyabr 2017 yildan boshlab hisoblansin. Sudlanuvchi Sherzod Aliyevdan jabrlanuvchi Husanova foydasiga 785 ming so'm, jabrlanuvchi Hojiyev foydasiga 350 ming so'm, jabrlanuvchi Nurmatova foydasiga 496 ming so'm, shuningdek Shayxontohur tuman gaz foydalanish xizmati foydasiga 10 million 782 600 so'm yetkazilgan zarar to'liq undirilsin. Daliliy ashyo tariqasida olingan daliliy ashyolar xonasida saqlanayotgan jabrlanuvchilarga tegishli bo'lgan gaz hisoblagichlar, shuningdek plastik kartochkalari egalariga qaytarilsin. Hukmdan norozi taraflar 10 kun muddat ichida, sudlanuvchi esa unga hukm nusxasi topshirilgan kundan e'tiboran shunday muddat ichida ushbu sud orqali apellyatsiya tartibida shikoyat yoki protest keltirishga haqlidirlar. O'tiringlar marhamat. Sudlanuvchi Aliyev sud nima uchun bunday xulosaga kelganligi haqida qisqacha tushuntirish beraman. Ya'ni siz tomonidan sodir qilingan jinoyat oqibatida jabrlanuvchilarga yetkazilgan zarar o'z vaqtida qoplanmaganligi bois sizga ozoddan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazo tayinladik. Sudning hukmidan norozi bo'lgan taqdiringizda
yuqori turuvchi sudga apellyatsiya tartibida 10 kunlik muddat ichida shikoyat keltirish huquqlaringiz mavjud. Sud hukmi mazmuni sizga tushunarlimi? Marhamat, konvoy ijrosini ta'minlang. Yopiq deb e'lon qilinadi. Real voqeaga asoslangan ushbu sud jarayonida joy nomlari va ishtirokchilarning ism-shariflari o'zgartirib berildi. Barcha o'xshashliklar tasodifiydir.